hop kelajakda ikki xil biznes egalari qoladi yani endi bu prezentatsiya biznesmenlar uchun va bizga ham taalluqli ya'ni qaysi tuman zo'r bo'lib ketadi degani qaysi tumanki ikki xil zo'r tumanlar qoladi ikki xil biznes egalari qoladi men biznes yo'nalishini gapiraveraman siz endi o'zingizni sohangizga interpretatsiya qilib olaverasiz ho'p ikki xil biznes egalari qoladi birinchisi biznesini itga -ge bog'laganlar va mediaga chiqara olganlar ikkinchisi biznesini yopganlar siz qaysi biri bo'lmoqchisiz tushunyapsizmi mana u ikki ming yigirma birinchi yil shu yilni to'rtinchi oktyabr holatiga ko'ra dunyodagi top o'nta kompaniya top o'nta kompaniya bozor qiymati bo'yicha birinchi o'rinda microsoft turibdi ikkinchi o'rinda apple turibdi ikkalasi ham it kompaniya uchinchi o'rinda saudiya aramka degan kompaniya turibdi bu saudiyani sakson foiz byudjetini tashkil qiladigan neftni qayta ishlash va sotish bilan shug'ullanadigan kompaniya bu birinchi o'rin edi yaqin yaqingacha ikki yarim trillion dollar bilan birinchi o'rin edi sekin asta offlayn bizneslar ikkiga bo'lib olamiz mana bu ishlab chiqarish ya'ni qo'l bilan ushlasa bo'ladigan narsalar bilan shug'ullanadigan bizneslar offliyne biznes virtual soha bilan shug'ullanadiganlar onlayn biznes deylik internet bilan ishlaydigan bir ikki ikkiyu bir bo'lyapti onliyn biznes ya'ni it bilan shug'ullanadigan kompaniyalar kuchli o'ntalikda turibdi tü. bittagina offlayne biznes bor u ham cho'kib boryapti borgan sari google onliynmi offlaynemi amazonchi to'rtu bir tesla yo buni ko'pchilik offlayn deb o'ylaydi aslida tesla moshinadan ham ko'ra servis sotadi tushunyapsizmi bu turgan bitgani it kompaniya demoqchiman ya'ni beshyu bir meta oltiyu bir Nvidia bu video kartalar chiqaradi protsessor shug'ullanadi hop yettiyu bir ber buinvestitsion kompaniyasi investory kiritadi lekin shuni ham 90 foizi it kompaniyalarga tikilgan haobuni offline deylik yettiyu ikki bu bilan sakkizu bu ham IT bilan shug'ullanadigan kompaniya ya'ni tobora bozor torayib boryapti offline biznes qiladiganlar uchun ya'ni Google ni, Facebook ni yoki Apple ni oling ni birortasini ofisi yo'q o'zbekistonda birorta xodimni ko'rganmisiz ha joyda ishlaydigan siz bilan gaplashganmi yo'q yo'q joydan pul qilishyapti şey tushunyapsizmi qancha bozorlarga kirish biz uchun masala ya'ni investitsiya umuman biznes nimadan boshlanadi marketing resursedan boshlanadi bozor tadqiqot bozorni tadqiqot qilish bilan tadqiqot qilasiz o'rganasiz o'sha tomonni talabini aniqlaysiz keyin borishingiz kerak masalan eski metodlar qaysi edi borganda yarmarkalarda qatnashib stendlar qilib keyin bir amallab nima подписание договоров qilib keyin qaytib kelasiz u narsalar ancha zamon orqada qolib ketdida hozir bormasdan turib o'sha davlatda qancha auditoriyasi bo'lib soqa qilayotganlar bor shular haqida ikki og'iz gaplashmoqchimiz bugun